bismillahir rohmonir rohim o'tgan darsda muqaddimani o'rgandik <laughs> va mustafa kamol ota turk qanday yetishtirib chiqarilganligi haqida gapirdik va oxirgi to'xtagan mavzuyimiz usmoniylar xalifasi mustafoni o'ziga qarshi qo'zg'olonlar chiqarishlikka undadi sababi aytdik xalifa inglizlarni oldida odamlar meni xoin deb o'ylayapti deb huquqlarini talab qila olishi kerak edi shu reja bilan bir o'yin qildi xalifa keyin mustafa kamol odamlarni borib sulton inglizlarni quliga aylanib qolganligida ayblab sultonni buyrug'i bilan ya'ni qo'zg'olonlar o'tkazdi de dedik endi ota turkni bu qilayotgan ishlari haqqoniy ko'rinishi uchun inglizlar istanbuldagi hukumatga ya'ni xalifani hukumatiga mustafa kamolni bu ishlaridan to'xtatishlikni buyuradi ularga chunki agar hozir inglizlar shunday qilmasa mustafa kamol go'yoki o'zidan o'zi qilyapti bu ishni xalifaga qarshi bo'lib degan gap chiqib qoladida xalifa inglizlarni odami emas ekan degan gap chiqib qoladi shuning uchun inglizlar bu yerda o'zlarini hukumati ya'ni o'sha xalifaga qarshi harakat bo'layotganligini haqqoniy ko'rsatib beryapti go'yoki ota turkni bundan to'xtatishlikni xalifadan talab qilishgan va ko'p viloyatlardan ham shunaqangi talab kelib tushdi xalifaga ota turkni ishdan olish va uni salohiyatlari kengayib ketganligidan odamlar shikoyat qildi ammo u hech kimni davosiga javob qilmasdi ya'ni mustafa kamol na xalifani chaqirig'iga na boshqa hukumat vakillarini chaqirig'iga javob qilmagan mana shundan ham buni aslida o'zboshimchaligi bilinadi hech qanaqa hukumatga bo'ysunmagan ortida uni inglizlar turganligiga xotirjam keyin oxiri shikoyatlar ko'payavergandan keyin xalifa uni ishdan olganligiga qaror berdi ammo u xalifani qaroriga ham qarab o'tirmadi azrum viloyatida turkiyadagi inglizlar generallaridan biri rolson bilan uchrashdi sirli uchrashuv bo'ldi unda ular kelajakda xalifani yiqitilsa qanaqangi e, davlat qilinishlik rejalarini yani tuzib olishdi endi shunda to'xtab bir narsaga siyosat o'yinlarida tanbeh beraylik bunga hozir yana to'xtalamizbatafsil siyosatda shuni biling u islomiy siyosat bo'ladimi kufr siyosati bo'ladimi qanaqa bo'lsa ham siyosat dushmaningizni dushman deyishingiz shart emas do'stingizni dushman deyishingiz ham kerak ba'zan o'yin bu bu narsaga hozir misol deyapmiz ota turkni hayotidan inglizlar o'zlarini shu do'sti ota turkni o'zlariga dushman deb e'lon qilgan va o'zlarini qo'l ostidagi xalifaga usmoniylarni oxirgi xalifalari yani, vahiddiddin dedik ana shu ota turkni ushlashlik uni ishdan bo'shatishlikni hatto uni kerak bo'lsa deb yurgan o'zini odami bo'lmasam ota turk ularni nimaga bunday qilyapti chunki u ularni odami ekanligi fosh bo'lmasligi kerak ularni dushmanidek ko'rinishi kerak shu siyosatni ko'plar tushunmaydida xoinni qahramon deb o'ylaydi va haqiqiy qahramonlarni esa xoin deb o'ylaydi odamlar ham mana shunaqa o'ylagan xalifani odamlar xoin deb o'ylagan nimaga desa chunki inglizlar nima desa o'shani qilyapti xalifa mana ota turkni qamashlikni unga yoki ishdan işte, bo'shatishlikni xalifaga buyurishyapti şey demak xalifa inglizlarni odami ota turk bo'lsa inglizlarni dushmani qahramon bu endi shuda bir odamlar o'ylab ko'rmaganda inglizlar xalifani shunday qo'lga olib olibdi yani, usmoniylarki tak tubidan shunday o'zi quvvatli bo'lib kelgan xalifalar endi bir ota turki inglizlarni kuchi yetmaydimi agar haqiqiy dushman bo'lsa ota turk inglizlarga yani, ana shuni odamlar ko'rishi yani, kerakda bu hozir hozir ham xuddi shunaqa ayblovlar bo'ladi masalan saroy mullalari qahramon bo'ladi haqna aytyapti goyokiu haq aytayotganlar bo'lsa bir xoyin bo'lar ekan kimlardir odami bo'lar bo'larekan a shunday gapni aytasiz unda ham bu saroy mullalar davlatni qo'lida turib turib ular davlatga qarshi bo'lar kanda yoki haqda aytar ekanda endi tashqarida turganlar qandaydir bir davlat qo'lidagi qo'g'irchoq bo'ladmi keyin mustafo kamol o'zi qo'l ostidagi barcha askariy bo'linmalarga hukumat bo'linmalariga buyruq jo'natdi bundan boshlab sevas shahri davlat markazi bo'ladi istanbulga hech qanday aloqa yo'q dedi ya'ni hukumatni istanbuldan uzib olyapti sevas shahri o'zi qo'l ostiga o'tkazyapti chunki istanbuldagi hukumat ya'ni yoki o'sha usmoniylar boshligidagi u xoin hukumat bo'lib ketibdi ya'ni inglizlar qo'lida qo'g'irchoq bo'lib qolibdi shuning uchun bular endi o'zlari haqqoniy mustaqil hukumat tuzar ekan keyin endi ana yani shu orada 1920 yilda inglizlar boshchiligidagi ittifoq davlatlari istanbulni to'liq bosib olishdi buni sababini aytdik chunki birinchi jahon urushidan keyin usmonlilar mag'lub bo'lib chiqdi shuning uchun ham ularni o'sha dushman tarafga o'tganligini rukash qilib inglizlar va boshqa fransuz italyan rus ana yani shu to'rtta ittifoq davlati istanbulni bosib oldi va manzillarda uyma uy taftish qilib qamoqqa olishlar boshlandi endi shunda ham mana qiziq joyi otaturikka e teginilmagan hammani qamalyapti otaturikka e teginilmayapti mana shu ham aqli bor odamga de bitta dalil bu ularni odami ekanligiga va solih podshoh yangi vazirlik hukumat tashkil qildi va mustafa kamolni qo'llab quvvatlovchilarda yani ham bir qanchasini qamoqqa olinyapti qo'llab quvvatlovchilarni o'zini emas buda maqsad o'sha bu uni go'yoki qahramon qilib chiqarish va sobiq bosh vazir said halimni ham qamoqqa olindi keyin ba'zilarini ularni malta oroliga surgun qilishdi go'yoki inglizlar bilan o'sha mustafa kamol harakatini o'rtasida kelishmovchilik bor qilib ko'rsatishlik ya'ni va inglizlar keyin gazeta jurnallarni ham tekshiruvga olishdi telefonlarni va vazirlikni ham kuzatuvga oldilar xalifadan uni qo'llab quvvatlashlikni talab qildilar ya'ni mustafoni toki endi odamlar o'ylasinki xalifa inglizlarni buyrug'i bilan ish qilar ekan inglizlar yomon ko'r yomon ko'rar ekan inglizlar yaxshi ko'rsa yaxshi ko'rar ekan shunaqangi his berish kerak odamlarga va ummatga bo'lsa haqiqiy qahramon etib kamol tanishtirilishi kerak demak u xalifaga qarshi harakatlanayotganining sababi xalifa inglizlarni qo'lida qo'g'irchoq bo'lib qolganligi degan his chiqishi kerak keyin bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilda parlamentni yechib yuborildi ya'ni parchalab yorildi tarqatib va yangitadan vazirlik tashkil qilindi Damat farid podshoh boshligida bu ham inglizlar talabiga ko'ra bo'ldi bunda ham maqsad o'sha usmoniylar inglizlar buyursa parlamentni ekan, buyursa yangidan tashkil qilar ekan degan usmoniylar haqida bir shunaqa qo'g'irchoq ekan degan his xalqni zihniga o'rnatish kerak endi tabiiyki bir odamni xoin deb bilsa xalq uni evaziga qahramon izlaydi qahramon tayyor u mana qo'zg'olon qilib yurgan mustafa kamol bo'ladi keyin saylovlar bo'lib o'tdi shu orada ya'ni viloyatlarga saylovlar u yerda anqara viloyatidan mustafa kamol g'olib bo'lib chiqdi an shunda endi ikkita hukumat tashkil bo'lib qoldi hozir istanbulda usmoniylar boshchiligidagi hukumat uni xoin deb biladi endi odamlar inglizlarn qo'lidagi qo'g'irchoq deb anqaradagi mustafa kamol boshchiligidagi hukumat u endi qahramon go'yoki qoinlardan vatanni yani. qutqarmoqchi endi mana shundan istanbul qolib aslida butun o'sha şey, turk o'lkasini markazi umuman olganda o'sha şey, paytlarda umuman islom olamini markazi istanbul anqara viloyati poytaxt qilinishini sababi mana shu chunki ummatni o'tmishdan uzish kerak markazi istanbul uni tarixidagi u istanbul o'zi ma'lumki usmoniylar hayoliga keladi insonni ana shuning uchun ham anqaraga ko'chirgan poytaxti bular anqara chunki o'sha sekulyar davlatni dunyoviy davlatni birinchi boshlangan markazi ya'ni turkiyadagi sekulyar sekular davlatq ammo o'sha paytlarda ham mustafo anqarada anjuman o'tkazib shuni juma kunida o'tkazishni belgilaydi odamlarga o'zini dindor ko'rsatish uchun chunki fosh bo'lib qolmasligi kerakda bu in va o'sha anjumandan keyin quron an o'qiydi juma namozida va sahil buxoriyni xatm qilishga buyuradi endi hozir bu qilayotgan ishini qarangda bu xilofatni yiqitgandan keyin qilgan ishlarini ko'ring bu narsalarga tupurgan u hammasiga ustidan kulgan bunaqa qiladigan odamlarni bu dalilki demak besh olti yil avval yig'ilishlarda hatmi qur'onlar sahil buxoriylar hatmi qildirganligi bu ana shu dinni niqob qilish deyiladi va hatto xilofotni maqtadi chunki u islomga qarshi emasdek ko'rsatish kerak edi o'zini va hatto din bilan davlatni o'rtasini ajratib bo'lmaydi dedi va bu, bu qilgan ishlari nima edi unda desa bu xalifani o'zini buyrug'i bilan bo'lganligini odamlarga aytdi maqsad xalqni roziligini kasb qilish kerak keyin o'sha paytlarda fransuzlarga qarshi va armanlarga qarshi marash va adana shaharlarida urfa g'ozyantab shaharlarida xalqdan iborat qurolli kuchlar tashkil bo'lgandi u bosqinchilarga qarshi ya'ni mustafo ana shular bilan ham ittifoqlar o'tkazdi chunki ular qurollangan odamlar ular mustafoni yonida turishligi unga quvvat beradi keyinchalik xalifaga qarshi qilgan inqilobida ham uni davlat tuzganligida ham bulardan foydalansa bo'ladi o'zi hamma zamonda aytamiz ana shunaqangi hukumatlar bezorilardan foydalanadi endi bular o'sha paytda mayli bezori deb ham bo'lmaydi nima bo'lganda ham noqonuniy bir tashkilotlar ya'ni bosqinchilarga qarshi kurashayotgan xalqdan iborat do'dalar keyin istanbulda mana nimalar bosib kirgandan keyin inglizlar odamlar xalifani e, qutqarish davosi bilan hamma viloyatlardan uni xalifani bayatini yangilashdi faqat anqara qo'shilmadi shu mustafa kamol boshchiligidagi xalifa unga hamla jo'natdi lekin o'shanda ham u bo'ysunmadi inglizlar shunda ko'rdilarki agar hozir mustafani qutqarishmasa bu yerda yana xalq sulton tarafiga o'tib ketib qoladi chunki inglizlar istanbulni bosib turibdiku demak xalifa inglizlarni quliemas ekanki inglizlar istanbulga bosib kiryapti agar o'zini quli bo'lsa nimaga bosib kiradi shuning uchun ular endi bu yerda yana bir o'yin chiqarishni istashgan sivar ittifoqiga chaqirishdi yani bu bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yilda bo'lib o'tgan kelishuv inglizlar bilan va boshqa ittifoq davlatlari va usmoniylar o'rtasida bu o'tgan ittifoq mudrus ittifoqidan ikki yil o'tib ya'ni o'n sakkizinchi yild edi u mudrus ittifoqi endi ikki yil o'tib yigirmanchi yilda sevar ittifoqi bo'lyapti bu ittifoqda maqsad nima bo'lgan ana o'sha birinchi jahon urushida mag'lub bo'lgandan keyin usmoniylarni ya'ni yevropani ittifoq davlatlarini qarshi tarafiga turib mag'lub bo'lgandan keyin ularni yerlarini parchalab yuborish sevar ittifoqida arab davlatlari usmoniylardan ajratib olingan usmoniylar davlati faqat istanbul de da ki, ki, da birişken, da, va uni atrofiga cheklanib qolgan kichkinagina davlat chiqib qo'yilgan hatto hozirgi turkiya hududichalik ham emas bu narsaga xalq rozi bo'lmasligini inglizlar ham fransuzlar ham bilardi keyin uni yonida armanlarga davlat tiklab berishgan hozirgi turkiya hududida bir qismini va kurtlarga davlat tiklab berishgan va istanbuldagi bo'g'ozlar posfor bo'g'ozi bogazlar, dardnel bo'g'ozlari ana shular usmoniylarni umuman turk hukumatini qo'ldan olinib xalqaro tashkilotlar boshqaruviga topshirilgan xulosa qilib aytganda ochiqchasiga bu yerda e, ummatni ustidan kulingan sevar ittifoqida bitta istanbul uni atrofinigina usmoniylarga qoldiramiz turklarga qolgan hamma joy bir qismi armanlar davlati bir qismi kurdlar davlati bo'ladi deyilgan endi bilamiz usmoniylar turklar armanlar bilan ham dushman kurtlar bilan ham dushman shuning uchun bunga rozi bo'lmasdi xalq ular bilardi buni lekin buni rozi bo'lmasa ham odamlar o'tkazishdan maqsad keyinchalik nima bersangiz ham rozi bo'ladi mana shu siyosatni ham tushunish kerak ba'zan bir dushmaningizga rozi bo'lmasligini bilib turib nimadir siyosat qo'llaysiz nima uchun keyin nima bersangiz ham rozi bo'laverishligi uchun misol uchun aytamiz B bir odam sizni pulingizni bermay yuribdi qarzingizniyani bir yil sudradi bermadi nima qilsangiz ham keyin aslida u biladi siz tashlab qo'ymaysiz baribir pulinizni olasiz lekin keyin nima bersa ham rozi bo'laverishingiz uchun shunaqa qilib sudrab yuradi bir kun keladida sizga aytadiki bilganingizni qiling bermayman rozi bo'lsangiz masalan yarmini beraman shu pulni deydi ana shu paytda siz beixtiyor shu paytgacha hech qaysisini bermay yuruvdiku deysizda yarmini berganiga ham rozi bo'lasiz shukrona qilib olasiz o'shani ular usmoniylarni umuman olganda islom xalqini ana shunaqa qilishni istagan yevropa davlatlari hozirgi biz bilgan turkiya hududi o'shanga turklar rozi bo'lishi uchun boshqa arab davlatlaridan suriya iroq voz kechish uchun hozirgi turkiya hududidanda kichkina hududni berishgan ularga ana shu istanbul atrofidagina sevar ittifoqida shunaqa kelishuv bilan tabiiy ular norozi bo'ladi keyin mana xo'p buyog'ini ol deb qolgan qismini berishgan hozirgi turkiya hududini shu bilan odamlar xursand bo'lib qolgan endi o'ylashadiki ana shu hozirgi turkiya hududini bizga ota turk olib berdi deb o'ylashadi turklar agar shu şu ota turkni shu yerda yelib yugurgani bo'lmaganda turkiya hozirgi istanbul hududigagina uni atrofigagina cheklanib qolardi deb o'ylaydi katta o'yin bo'lgan bu yerda aslida tojirlarn siyosatida ham shunaqa narsa borki o'zi masalan bir narsani ming so'mga sotmoqchi bo'lib turgan bo'ladi sizniki yo oxirgi narxi bir yarim ming deb chunki siz o'shanga talashib tortishib mingga olib borasiz ana shunaqa siyosat bo'lgan endi bu narsa kimni buyrug'i bilan bo'lyapti hozir o'sha sevar ittifoqida ishtirok etayotganlar xalifa uni yonidagilar ana shuning uchun odamlar xalifadan yana nafratlanib qoldi go'yoki davlatni sotyapti xalifa inglizlarga yani. sevar ittifoqiga norozi bo'lib yurgan kim mustafa kamol ana shuning uchun u qahramon bo'ldi odamlarni ko'z o'ngida turkiya hududini kengaytirib davlat qildi u ana shunday qilib u anqaraning saidiga aylanib qoldi ya'ni katta bir qahramoniga yani endi ikkita davlat tashkil bo'lib qoldi go'yoki hozir biri istanbulda biri anqarada ya'ni aksar odamlar o'z o'zidan anqara tarafga o'tyapti yani endi shu yerda odamlar shu siyosatlarni tushunmagan deb ularga uzr bersak bo'laridi o'yinlarni ozgina aql farosatni ishlatsa i̇şte har qanday odam bu o'yinni tushunadi aslida chunki qarang agar haqiqatdan ham xalifa inglizlarni quliga aylanib qolgan bo'lsa inglizlar nima uchun istanbulga hujum qildi agar haqiqatdan mustafo qahramon bo'lsa inglizlarga qarshi inglizlar istanbulga emas anqaraga hujum qilish kerak ediku o'zlarini dushmaniga turklarni qahramoniga nima uchun anqaraga hujum qilishmayapti istanbulga hujum qilyapti mana bu dalilki o'sha qo'g'irchoqdek ko'rinayotgan xalifa ana shu aslida qahramonni shuning uchun ham uni like, baribir yo'qotishga harakat qilyapti inglizlar uni markazi istanbulga hujum qilyapti mustafo bo'lsa ularni o'zini odami edi shuning uchun ham anqaraga hujum qilmayapti hali aytadiku qo'ylarni ichida yurgan kuchuk nima o'sha qo'ylardan degan u ham ularni ichida yurgan o'shalardan ana bu ham xuddi shunday keyin hech qanday bir harakat bo'lganligi yo'q u mustafa e kamolga qarshi dushmanchilik harakati demak xalifa zohirdan inglizlarni qo'lida qo'g'irchoq lekin asli ularni dushmani mustafa kamol bo'lsa zohirdan inglizlar dushmani asli esa ularni do'sti hamma vaqt ana shu siyosatni tushuning inshaalloh aldanmaysiz kim zohiridan bir kofirlarga dushmandek tutaversa o'zini bu kofirlarni yomon ko'rarekan de deb o'ylamang uni harakati kimni foydasiga ketayotganini qarang va kim kofirlarni yonini olayotgandek ko'rinsa u dushman ekan bizga deb o'ylamang uni harakati ommadan olganda musulmonlarga foyda bo'lyaptimi kofirga foyda bo'lyaptimi yani mana shunga qarang ana yani bu narsani g'ulu ahli ahliria tushunmaydi unga qo'l berdi bunga qo'l berdi shu bilan keyin u qoin deb ayblaverdi nshuning uchun ham qarang o'sha ittifoq davlatlari turkiyani bosib olgan payt mustafa kamol italyan fransuzlarga qarshi urushadida chunki xalqni oldida qaron bo'ladida inglizlarga qarshi urushmaydi aslida o'sha bosib olgan davlatlarni eng kattasi inglizlar demak o'zini hojasi u inglizlar qanday ularga qarshi urushadi fransuz italyanlarga qarshi urushaverganligi bo'lsa fransuz italyanlar inglizlarni raqibi shuning uchun inglizla qo'yib bergan urushishligini shunday qilib mana shu sevar ittifoqi ayni vaqtida keldi xalq xalifani yonida turgan payt sivar ittifoqidan avval shunday keyin sivar ittifoqida xalifadan ko'ngli qolib odamlarni mustafa kamol tarafga o'tib ketishdi mana shunday qilib inglizlar bu xoinni qutqarib oldi ya'ni obro'yi uchib ketishligidan endi inglizlar keyin sivar ittifoqidan keyin yana bir yangi kelishuvga chaqirishadi londonga qizig'i o'sha paytda hozir rasmiy hukumat kim turkiyada istanbuldagi hukumat ana shuni chaqirishga qo'shimcha anqara hukumatini ham chaqirishadi bu nima degani zimdan ular anqara hukumatini rasmiy hukumat deb tan olyapti degani agar mustafa kamol qo'zg'olonchi bo'lsa inglizlarga qarshi uni hukumatini nega tan olib kelishuvga chaqiryapti hozir tasavvur qiling inglizlar masalan mana jihodiy toifalar alqoidanimi boshqanimi muzokaraga hech hech qachon chunki muzokaraga chaqirish uni rasman davlat deb tan olish degani nimaga bular endi mana otaturkni hukumatini anqaradan kelishuvga chaqiryapti bu degani ular o'zi yetishtirib chiqardi bu hukumatni istanbul hukumatini o'rniga ya'ni va endi shuning uchun sekin tan olihyap endi ham qiziq joyi istanbul hukumati shu narsaga e'tiroz bildirmaydi nimaga ya, ya'ni anqara hukumatini chaqiryapsizlar deb ammo anqara hukumati bo'lsa mustafa boshchiligidagi ular inglizlar bilan muzokaraga o'tirishdan bosh tortadi go'yoki biz kelishmaymiz bosqinchilar bilan oxirigacha kurashamiz degandek his berish uchun damlar endi bunda ham yana odamlarga shunday ko'rinib qolyaptiki go'yoki istanbul hukumati susmoniylar boshchiligidagi u xoin kelishi desa kelishib ketaveradi mustafa kamol hukumati bo'lsa anqaradagi ular mard odamlar uncha muncha narsaga kelishmaydi ular muzokaraga chaqirsa rozi bo'lmaydi oxiri keyin lekin ikkila toifa ham bordi londonga inglizlarni qattiq bu chaqirig'idan keyin ya'ni istanbuldan usmoniylar nomidan tavfiq podshoh va anqara nomidan tashqi ishlar vaziri sami bakr yoki bekr ikkala hukumat vakillari ham londonga chaqirildi ittifoq davlatlaridan bo'lsa angliya fransiya italiya davlatlaridan vakillar keldi ular birlikka chaqirdi mana qarang birlashtirmoqchi bo'lishyapti endi o'sha şey. istanbul hukumati bilan anqara hukumatini tabiiyki anqara hukumatiga ular istanbul hukumatiga demaydi aksini qilishadi yani. istanbul hukumatidan vakolatlarni olib anqara hukumatiga topshirishadi va izmir viloyatiga ham alohida mustaqillik bermoqchi bo'lishdi chunki nasroniylar u yerda ko'pchilikni tashkil qiladi degan yani, davo bilan yunonlar bosib olganku u yerni ittifoq davlatlari izberdi yunonlar hukm ostida bo'lishligini talab qilardi lekin bu yig'ilishdan hech qanday natija chiqmadi hech bir narsaga kelishilmadi ki endi shundan keyin nima bo'lganda ham kelishilmagani bilan birinchi qadam bo'ldi bu mustafa kamol hukumatini rasman tan olinishiga shundan boshlanadida o'zi mana musulmonlar tairida qarasak ham musulmonlar davlati rasmiy kofirlar tomonidan davlat deb tan olina boshlagani xudoybiya sulhidan bo'lgan shu kelishuvdan o'zi davlat deb tan olish boshlanadi yani. shuning uchun ham shu şu kelishuvdan qaytgan zahoti mustafo fransiya bilan aloqa o'rnatdi fransuzlar uni anqara hukumatini tan oldi ya'ni buni evaziga mustafo fransuzlarga suriya va lubnandan tushib berdi musulmonlarni yeri edi xilofatga toba edi u yerlar mana <laughs> topshirib suriya bilan lubdan ikkita katta davlatni fransuzlarga ho'p endi buni yana xuddi shunday italiya davlati bilan ham kelishuvlar o'tkazadi ularga ham ba'zi mintaqalardan tushib beradi endi odamlarni nazdida bu ishlar uni tushib berayotganligi ayb emas edi sababi u yerdagi xalqlar turk emas shuning uchun ham berisa yerlarda arab ekanu lekin turkni bir qarich yerini berish xiyonat ekan musmoniylar shuning uchun xoin ekan mana istanbulgacha kirib kelishiga qo'yib bergan ekan inglizlarni ana bu narsa millatchilikni qanaqangi darajada o'rnashib ketganligidan odamlarga turkni yerini berish mumkin emas ekan arabni yerini kofirga beri bo'lar ekan mana shunaqa fikrga kelib qolgan odamlar shuning uchun mana aytdik italiya berib yuborildi libiya libiya berib yuborildi italiyaga misr berib yuborildi inglizlarga falastin yahudiylarga berib yuborildi suriya bilan lubnan fransuzga iroq ham inglizlarga berib yuborildi umuman turk xalqi bu narsaga qarshilik qilmagan mustafa kamol kammolni ishlarga chunki turkni yerini bergani yo'q a endi bularni johilligini qarang agar bunaqa fahming bilan fahmlasak turkni yeri qayerda o'zi turkni yeri mana sharqiy turkiston edi o'sha yerdan keldiku turklar bu yerlar istanbul yerlari rumliklarni yeri edi unda bu yerda ham ekanda nimaga endi bu yerda berishlik xoinlik bo'ladida unda boshqa arab davlatlarini yerini berishlik bu xiyonat bo'lmaydi hammasi bu yerlar kofirlarni yerlari bir paytlar nima bo'lganda ham ana shunday qilib ummatni katta bir o'rtasida bo'linish chiqardi bu arab turk degan ya'ni hozirgacha buni ta'siri davom etyapti turk xalqida mana suriya xalqidagi qochqinlarni suriya hukumatiga topshirib yuborishni talab qiladi odamlar bizga nima bo'ladi nima kerak bizga deydi borsin urushsin o'zini vatanini himoya qilsin deydi bizni de yerimiz bu ota bobolarimiz fath qilgan sen qayerda eding usmoniylar bu yerlarni fath qilgan paytda deydi usmoniylar bu yerlarni faqat turklar bilan fath qilmaganku arabmi ajammi har qanday musulmonlar musl islom bayrog'i ostida fath qilgan yani ana shuning uchun endi mana ikkita yerni olgach fransuzlar suriya bilan lubna yerlarini mustafa kamol hukumatidan rozi bo'lishdi uni hukumati tan oldi keyin rossiya bilan ham ittifoq o'rnatdi u o'sha paytlar endi kommunist hukumat ruslar hukumati bir ming to'qqiz yuz yigirma birinchi yilda ruslarga batum mintaqasini tushib berdi ruslar buni evaziga ular ham hukumatini tan oldi mustafi va shu bilan ruslar nazdida turklarni yangi davlati anqarada tashkil qilingan yani, hisoblandi italyanlar bilan ham ittifoq o'rnatdi keyin italyanlar ham uni hukumatini tan oldi buni evaziga u italyanlarga antaliyani mintaqasidan tushib berdi ya'ni italyanlar voz kechyapti antaliyaga kirib olgandiku ular mustaffa kamolga uni topshirishdi qaytadan shu bilan endi uni markazi quvvatlandi yana odamlarni ko'zida bir qahramonga aylandi chunki turk yerlarini qaytib oldi mana boshqa yerlarni egalariga berishlik evaziga va xalifani hukumati esa u qulflanib qoldi ya'ni istanbulga cheklanib qoldi Iı, istanbuldan boshqa joyga hech qayerga hukm o'tmaydi va butun davlatlar tomonidan ham e'tirof etilmaydi hech qanaqa endi shunda yunon bilan bir jang bo'lib o'tadi bu eng oxirgi bosqich mustafoni ya'na o'sha davlat uni qo'liga topshirilishidan avvalgi eng oxirgi o'yinlardan yunon asli bilamiz mana eja dengizida kichkinagina bir orolchalardan tashkil topgan davlat yunon davlati o'zi mustaqil hech qanaqa harakat qila olmaydi agar orqasida shu yevropa davlatlari turmasa endi mana shu paytda ular turklarga hujum qiladi bu paytda keyin mustafo ruslar bilan aloqalarni yaxshi o'rnatib ulardan qurol yaroq sotib olayotgan paytda ruslar nimaga u mustafoni qurol yaroq bilan ta'minlagan u inglizlarn odam bo'lsa deyilsa chunki ular o'ylaganki ruslar bir kun kelib inglizlardan norozi bo'lib qolsa mustafo bizni tarafimizga o'tadi deb bilishgan shuning uchun un qurol yarogq bilan ta'minlayisgan inglizlar ham qo'yib berdi ruslar uni qurol yorogq' bilan ta'minlashligiga chunki qurol yarog'ini o'zlari berishlik tashvishidan qutuladi inglizlar ho bu nimaga qurol yarog' bilan ya'ni zaxira to'pladi mustafo yunon bosqiniga qarshi hozir shuni o'zi endi fransuzlar suriya bilan lubnani olgach kilekiya hududidan chiqib ketdi musaffo kamolga tashlab buyurilardi keyin turklar o'sha g'arbiy taraflarga ham kirib borgach buni ko'rgan yunonliklar bizga xatar tug'diradi bu degan davo bilan turklarga hujum qildiular bir ming to'qqiz yuz yigirma birinchi yilda yunon hujumi boshlandi turklarga ular o'ylardiki yevropa davlatlari bizni quvvatlaydi deb lekin ular quvvatlamadi yunonni sababi yunon xristian davlat agar hozir bu yerga kirib kelib to'liqligicha bosib olsa istanbulni anqarani xalqlar baribir xristian davlat ularga bosh bo'lishiga rozi bo'lmaydi bundan ko'ra ularga shu o'zi yetishtirib chiqargan qahramon mustafoni hukumati kursiga o'tirishligi yaxshiroq edi odamlar shunda tinchirdiya'n shuning uchun ham yunonga yevropa davlatlari yordam bermadi xosatan inglizlar <laughs> chetda turishlikni e'lon qildi yunon bilan turklar <laughs> janjaliga aralashmaymiz degan lekin shunga qaramay yunonliklar o'zi hujum qildi yigirma birinchi yilda va g'alaba qilishdi hatto anqara hududigacha yetib kelishgan va qayerga kirsa ular hamma joyni yakson qilib barbod qilib ketardi albatta odamlar o'zlari ixtiyoriy janglarga chiqdi yunonlarga qarshi pichoqlar bilan qilichlar bilan zamonaviy qurol hammaga yetishma yani. chunki endi keyin mana anqaragach yetib kelgandan keyin hozir mustafo kamolni hukumati xatarda qolyaptiku shuning uchun inglizlar yunonga buyuradi chekin deydi ularga kerak emas hozir <laughs> janjal xalq o'zi endi usmoniylardan ko'ngli qolib ota turkka rozi bo'lib turgan paytda yunon inglizlarni buyrug'i bilan chekina boshlaydi lekin xuddiki bu narsani otaturk o'zi qilayotgandek <laughs> yunon chekingan joyga askarlari bilan kirib boraveradi hech qanday urushsiz bu mana oxirgi uni qahramon qilib yetishtirilishidagi katta bir <laughs> ish odamlarni ko'z o'ngida go'yo ota turkdan qo'rqib qochyapti yunonliklaryani asli hech qanday urush bo'lmagan yani. inglizlar quvvatlamagach yunonliklar tushuniyotganki urushni davom ettirishdan foyda yo'q baribir chunki yevropa ularni yani, tan olmaydi mana turklar musafo boshchiligidagiyani bitta o'q otmasdan kirib kelishdi an yani, yunonliklar bosib olgan shaharlarga ularni orqaga chekintirishdi yani, yunon bilan ittifoq bo'lib o'tdi yani, oradan besh kun o'tgandan keyin sulton hukumati iste'fo berishga majbur qilindi ya'ni haligi vahididdin muhammad oltinchi uni xalifalikdan tushirishdi va o'g'li bilan surgun qilishdi va unga bor yo'g'i kiyim kechagini bitta chamadon bilan va bitta yordamchisi bilan olib ketishligiga ruxsat berishdi hech narsa olmagan boshqa uni kemaga o'tkazib malta oroliga surgun qilib yuborishd yani. keyin endi baribir hali xilofotni bekor qilib yuborishga erta shuning uchun yanada o'zlarini qo'lida qo'g'irchoq bo'ladigan boshqa bitta xalifani olib kelishdi abdulmajid ib abdulaziz eng oxirgilardan bu bir ming to'qqiz yuz yigirma birinchi birin yilda bo'lyapti keyin dinni davlatdan ajratish e'lon qilindi xalifa turibdi hali ham lekin din umuman aralashmaydi unga davlatga oradan bir hafta o'tib saltanatni ham bekor qilish qarorini chiqarishdi lekin hop saltanat o'rniga qanaqangi nizom boshqariladi davlatda uni hali e'lon qilishmadi hammasi sekin sekin bo'lyaptida birdan bo'lsa odamlar ko'nikmaydi chunki bu narsaga mana bu narsadan ittifoq davlatlari qattiq xursand bo'lishdi mana shuning uchun ham aslida yunonga ular yordam bermadida mustafoni mana shu ishlar qilishligini unga shart qilishgan bo'lgan shuni evaziga yunonga buyruq berishgan chekin deb keyin anqara hukumatini luzan shahriga shvetsariyadagi yangi ittifoqqa chaqirishdi o'tgan ittifoq sevara ittifoqi bor ediku <if> o'sha ittifoqni bandlarini qayta ko'rib chiqamiz degan davo bilan u ittifoqqa ko'ra aytdik istanbul hukumati kichkinagina bir davlat bo'lib qolgandi endi bu mustafoni odamlar ko'zida yana qahramon ko'rsatish uchun hozirgi turkiya hududini luzan ittifoqida unga berishadi katta hududn ya'ni bir ming to'qqiz yuz yigirma birinchi yilda birinchi yig'ilishga chaqiriladi luzanit ittifoqqa luzanga ya'ni aytdik shvetsariyadagi shahar nomi tashqi ishlar vaziri ismat innun boradi bu o'sha mustafoni soyasi deyilgan ya'ni o'ng qo'li yani, uni mustafo nima desa o'shani qilgan odamu va yana boshqa vazirlar sog'liqni saqlash vaziri moliya vazirlari ittifoq davlatlaridan esa ingliz fransuz italiya yunon yapon amerika davlatlari keladi endi asosiy fikr u yerda inglizlarni qo'lida bo'ladi lekin birinchi yig'ilish hech qanday kelishuvsiz tugaydi chunki yani, ha ma deb beriboriaversa mustafoni yana odamlar xoinligini bilib qoladi mustafo katta hozirgi turkiya hududini talab qiladi inglizlar rozi bo'lmaydi unga urush qilamiz deydi balki va undan xilofatni avval bekor qilib ilmoniy davlatni e'lon qilishlikni talab qilishadi va xalifani surgun qilish umuman usmoniylar oilasini surgun qilish ularni mol mulkini musodara qilish va kerak bo'lsa istanbulda patriarx rumliklarga tobi hukumatni qo'yishlikni buyuradi ya'ni tadid qilishyapti maqsad uni haligi hozirgi turkiya hududini yerlarini talab qilmasin aslida berish niyati bor lekin bu ham o'yin dedik va mosul shahrini ham turkiyadan chetlatib iroqqa berishlikni ular shart qilishadi shunda turkiyaga mustaqillik beramiz deydi ammo o'sha paytda keyin rizo nur bu turklarni ya'ni vazirlaridan oxirgi yig'ilishlarida s lo'zan ittifoqida turkiyani ilmoniy davlat qilinishligiga va'da beradi ya'ni ular aytgandek sekulyar davlat dindan ajratilgan va shundan keyingina inglizlar buni taklifiga rozi bo'lishadi ya'ni qolgan o'sha turk işte, davlatini hozirgi mintaqalarini mustafoga berishlikka chunki ular endi mana xotirjam sekulyar davlat bo'lsa hech qanday xilofot islomiy ma'nolar rivojlanmaydi keyin istanbulga qaytil e, anqaraga qaytgandan keyin yahudiylar xohomlaridan kattalari hayim naum bilan uchrashadi turkiyani bu luzanga borib kelgan elchilari ya'ni u bilan ham kelishuvlar o'tkazilinadi chunki yahudlarni rozi qilinsa yahudlar yevropa davlatlarini rozi qiladi shuning uchun bular yahudlar orqali kelishuvlart keyin ikkinchi marta yana kelishuvga chaqirildi luzan shahriga bunda o'zi hamma ish pishdib bo'lingandi chunki mana pastdan yahudlar bilan hamma rejani tuzishgan xilofatni bekor qilish hamma narsa tayyor bo'lgan shuning uchun ham ikkinchi ittifoq u nomiga edi lo'zandagi bu ittifoqqa o'zi ko'p katta vakillar kelmagan ham shuning uchun inglizlardan ham boshqa davlatlardan ham va xilofatni bekor qilinish qarori qabul qilindi va mosul shahrini esa iroq davlatiga berish turkiya o'ziga olmaydi u yani. yery'n ana yani shunaqa shart bilan ikkinchi lo'za ittifoqi yakunlandi